nima ko'rinmasini qo'yasiz. Yaxshi o'sha. Ha, nima edi? Kalinskiy massiv bayaring. Ayting. Bayaring men o'zim gapiraman. Qarang, chiroyli jup qancha? Kichkinani 25 mingdan. Mol go'shtligi. Hammasi mol go'shti. Tovuq go'shtligi ham bor, jup 15 ming. Sedana kun sachilmaganlari. Ha, u kattasi. Kattasi ham mol go'shti 35 ming. Ha, mol go'shti. 3 xil somsa, 2 xil go'shti. Ha, nima qanaqa somsa dedingiz? Tovuq go'shti, mol go'shti. Mol go'shti kattasi ham bor, jupligi ham bor. 15 ming, 35 ming. Ha. Rahmat, mana Bayaring kafedaman. Sentrga ketyapman. Domda nima siqilib bo'ladi odam. Qishda naborot hamma issiqda domda o'tirishadi. Yozda dachalarga ketishadi. Hol uylariga. Voy Xudoga shukr, alhamdulillah. O'shancha bu tarafda anchadan beri yurganim yo'q. Nima qilay? Video olib qo'yay. Mana Kalinskiy massivda yuribman. Pokiza mashitlari, chiroyli. Boyvachchalarning rayoni, mana chiroyli gullar. Qizil gulmi bu? Haqiqiy qizil. O'zlari qo'yib qo'yishib chiqiliga. Mana chiroyli qilib qo'yishibdi. Ay, somsalarni olib qo'yay. YouTube kanalimga mana erta chiqdimki, ham isib ketmasin havo. Qancha jupi? 25. Ha, mol go'shti. Ha, qo'y go'shti. Ana nima parmudalar? 25 ming. Ha. Bo'pti mana, kelaverasizlar. Kalinskiy massiv. Ketdi. Ozodbek tandir somsa ekan. Nomi. Ketdi. Pishganmi-ku? Olib qo'yaveraymi? Pishmaganmi? Ha. Siz olmayman. Ovqat to'lim. Pishmabdimi? Prosta ko'ray. Ha, mana. Qani nima Ozodbek nima ekan batni nomi? Voy mazza mana. Osh yaxshi ko'rishadi. Любой vidini yaxshi ko'rishadi. Mana endi pishadi. Ha, mana. Lag'mon. Mana endi bo'lyapti. Mana kelaverasizlar. 1 soatda pishadi. Hali ponchik chiqani, ponchikchi. Ponchik odam boringiz, chiringlar. Ponchik kurortga ketdi. Kurortga Antaliyaga. Da. Voh, молодец. Bizga ham nasib qilsin, o'ynab yurishdi. Mana bu kishida bor edi, nima oshpaz. Ko'ngli ochiq kishi. Nima? Ona, Sanjar. Ay, jonim. Somsani olib qo'yaman, ha? Bu mashinalar, bu dorixona. Ata ertalab chiqdim, somsa rasmini olib qo'yay. Ha, 10 mingtami? 10 mingtami? Oshib ketdi. Hormay. Hech kim yo'q-ku, opa. Kelmayaptimi? Nima qildingiz? Bilmayman, nimaliklar ko'rishadi. Qashqadaryo, Xorazm kelishmaydi, ata. Mana. Sizni muxlislaringiz pishmabdimi? yo'q. Ha. Sizni muxlislaringiz ham zo'rda. Ha, o'zimga o'xshagan dangasa. Ha, endi bo'lar ekan mana, alhamdulillah. Ha, gapirishingiz yaxshi ko'rishadi ular. Mana nima edi? Tillozing. Nima somsa, bu nima novotli. Novotli oshda bu. Novotli osh. Ha. Yuz tepsilar ichib bir kun oldin qorni og'riganlar bitta osh yevorsa yaxshi ketadi. Davleniyasi tushib ketganlar. Ha. Bo'pti, Magadanida nomi. Sanjarbek Magadan. Ketdik, prямо ketaveramiz. Undan so'ra piyoda sentrga boramiz. Ana sal nasriyam ko'tarilib uyda o'tiraverib, dimiqib ketdim, domdachi. Yozlashni o'tirolmay qolasiz. Hatto bu kunora shuna aylanib turish kerak, ko'chaga chiqib. Mana ertalab chiqish kerak-da. Obedda jazirama issiq bo'lib ketadi. Kalinskiy massivdaman. 15-may muborak juma kuni. 10 bo'layotgandir, 9:30da chiqdim ko'chaga. Aptekalar. Prямо ketib, keyin masalan men hozir u tarafga o'tib olsammi? Mana Osiyo market 8 dan 11 gacha. Zo'r market bu ham. Qimmatli, nima toza, rossiyskiy narsalar sotiladi. Birarda kiraman, ham. Osiyo.
Mana Kalinskida yuribmiz. Magazin ichi salqin bo'ladi, konditsioner bilan. Bir tarafga o'tib olsam, nima tarafdan chiqaman? Nishonov tarafdan chiqaman. Nishonovdan Ko'ynimaning kataligi filialidan, sentrligidan. Kalinskiydagilar normal qilishadi. Ular chiqdi. Ayni shuni bilmayman. Kalinskiydagi Nishonov shirin qiladi. Ana uzun videoli. Mana telefon nomerlari dastavkasi bilan milliy taomlar bordir. Men bu dedi. Milliy taomlar. Ana olib ketaveryapti. Mana salqingina joy ekan. Milliy taomlar. Ana mana shu o'tgan yil nimada kelgandim, shirin qilishadi, albatta ham oshdi. Dimlab qo'yishibdi. Assalomu alaykum. Ana endi pishadi. Ha, YouTube kanalimga yo'qotyapman. Ay canım. Mana nechilarda pishadi? Yarim soat. 20 ga pishadi. Ha? 20. Somsalarni ko'ryapman. Ha, davay asalim. Buni qarang, 22 ming bo'lib, O tamde. Nomer narxini aytib o'rasizmi? 30 ming, 22 ming, jupun 8 ming bor, kartoshkali bor. Ha, mol kartoshkali bor, jupun mingdan. Ichi tovuq go'shti bor. Tog' go'shti ham bor. Molades. Ko'rdim akaningiz. Ha, like bosing. Bolalarim ham ko'p Like bosinglar. Hop, ay. Mana bozorlar olyapsiz-ku. Keyin bozor anu Farxizga keldingiz, yangi ochilganda. Hamma ruchcha gapirib qo'yapsiz-ku ko'payib. Ara 10 yil ishlaganim ketib qolyaptilar. Av yangi ishkilga uyalyapti. Ha, xuddi o'xana. Non kotlet bor. Nonni ko'rasizmi uni? Ha. Ichidan katmana. Ha. Mana shu yerdan ko'rinadi. Maniki so'ringki. Ha bo'ladi. Opa mana qarab tur. Qarzingiz bormi birontasidan? Yo'q. Nima qilasiz? Osh. Mana bu qara. Oshing hali ko'chada ye. Mana. Bu nima ekan? Kotlet. Ha. Mana aytdim, bunlar Qancha donasi masalan? 5000 mana shu. Tayyor pishgan, o'sha kotlet. Mana to'stirga bosiladi. Ha. O'z qilmay turavering. Ha, ana. 5000. 5000 mi? Ha. Qalbasalik mana. O'quvchilarga. O'quvchilarga. Maktab bolalariga. Endi o'qib ichkari kirsangiz ichkaridan Kavos asasiz. Lavash. Ha, milliy taomlar. Davay asalim. Ha, besplatno reklama qilib beraman. Ha. Ana baxtli taqdir bo'laylik. Kirmaganmi ichkariga? Duo qiling. Ha, ko'rsatib qo'y ashitdan. Ha. Mana. Berdan tuxumlar bo'ladi. Ana. Ketdi. Kavartek tugadi o'sha. Anaqa yuradi. Kavartek tugadimi? Mana. Nimani oldi bat pasportni stolda ro'parasi? Ugalov kafe. Ugalov kafe. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana nima Qashqar monti nimadan qilingan? Qo'y go'shtida. Donasi qancha? 7000 xolos, arzon. Ha, arzon ekan. Mana kotletlar. Assalomu alaykum. Somsani sho'rvasi, osh sho'rvasi. Mana nima siz biling. Milliy ovqatlar. Nima boshida nimani ham ko'rsatdim. Dastavka nomerlaringizni ham olib qo'ydim. Mana dastavka ham bor ekan, ha? Ha, hammasi. Qarang, zo'r ovqatlar ekan. Shu yerda qilishadi hammasini. Zetka. Mana lavashlar, mun qarang. Mazza kelaverasizlar. Atak nima odamlar ko'p, ha? Молодец. Mana ko'rsatib qo'y jarayonini. Ko'rib yegilar keladi-da. Kotletlar. Bo'pti, rahmat kattakon. Oshga kelasizmi? Oshga sentrda olishim kerak-da. Bo'pti, rahmat. Xo'p, rahmat. Nima otingiz? Menimi? Ha. Avazbek. Avazbek. Bo'pti. Ne ochsa bo'lmaydimi ko'rsatsa? Yaxshi urishadi-yu. Ha, просто meni ko'rsatgani. Assalom. Oh my god. Go'shtlar ichida. Ichida. Ha, kelaversa, bir marta keldim-ku. 3 tasini olib solishtirdim. Mashrin chiqdi, ishonavering. Qolganlar sal shavla o'tib qoldi, narigilar. Bu zo'r bo'pti. Hammasi bo'ldi. Xo'p, rahmat. Xo'p, men adresini aytib qo'ying. Mana pasportni stol. Ugalov kafe. Ha, ro'parasi. Xo'p, ko'rishguncha, bay. Ha. 13-maktab, mana to'g'riga ketsak. Ana
Ateliye bor ekan. Mana 13-maktab, bolachalar o'qishyapti. Ha, уже 10 kundan keyin kanikulga chiqishadi maza qilib. Xudo xolasa. Chaqiryapti. Bolachalar nima qilyapti ekan? Voleybol. Mana biz Kalinskiy massivida yuribman. 15-may muborak juma, 26-yil. 10 bo'lyapti o'sha soat. Mana olganimga ham 10 daqiqa bo'libdi. Daraxtlar, salqin joylar, jijilar, jo'jachalar. Ay, qatla yuribman. Ay. Sportlab ketibdi shekilli nimada? Vodoprovod. Voy, bismillahirrohmanirrohim. Mana 13-maktab. Men bolalarim nimada o'qishgan? 5-maktab. O Korzinka ro'parasi bor, u Quvasoy ko'cha. Tekstil yo'li. Mana mazza. Salqin. Hozir mashina paytida chiqib olish kerak, hali nima isib ketadi havolar. Voy, alhamdulillah. Mazza. Mehnatkash biz xalqimiz. Ana ertalabdan tozalashyapti. Ana to'g'ridan 10ga burilsam sentrga piyoda boraman, chunki yo'l zerikib ketdim. Kravoobращение bo'lsin. Mana 13-maktab. Ro'paramiz mahallalar. Ular ham buzilib ketmasa bo'ldi. O'rniga domlar quriladi. Ana. Mazza. Так. Прямо и направо. To'g'ridan ketib, o'ngga burilaman. Hozirgi oshpaz tanib, подписчигim ekan bu. Endi ham poliklinika ekan, ro'para. Voy, o'zim olsam qanday bo'ladi? Voy, o'sha yashil kiyimdaman, eski kiyimdaman, ko'rinyaptimi? Voy. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'sh. Ana, teskari ko'rinmayman-da o'zimga. O'sha eski kiyimdaman, salqindaman, o nima? Yaltiraqsiz. O'sha yaltiraq nima ko'k ko'ylakni olib qo'yish kerak. Sen oktyabrlarda kiyiladi. Olyaptimi? Ha. 13 daqiqa bo'libdi. Voy. Shunaqa qilib prямо ketaveramiz. Yaqin nima? Sentr. Kalinskiydan chiqsa ham. San'at saroyidan ko'p yurardim, endi raznoобразие bo'lsin dedim-da. Bu tarafdan yurdim. Yangi domlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 etaj. Mana yana yangi domlar. Kirmaga mashina ketdi. Ha, oyog'imni ko'rsatib qo'yay. Oy, katta bo'lib ko'rinyaptimi? Evet, arkadaşlar. Yollarımız behter olsun, elhamdülillah. Oy, araba geliyor. Mana. Evet, şirinlikler. Ha, otur olsun ha. Mana. Çimadanlar, sumkalar. Bijuteriya. Ha. Ha, buralarken tarafı. Mana, yangi ochilibdi, dorixona. Chiroyli ko'p qavat ekan. Ay, mana. Endi klinika, birinchi etaj. Va anaqa. Sansirli. Podval ham bor ekan. Ro'paramiz nima?
poliklinika, orqasi san'at saroyi. Shunday. Bo'pti, bo'lmasa 15 daqiqa bo'pti. Keyin yana olaman, xudo xolasa. Ko'rishguncha o'rtoqlarim, bay bay.